Bizda yurgan keksalarni e'zozlash odamiylikning eng Sof oltin meroslar zanglamas. Bu yurtda allasiz tong otmas. Sof oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas. Chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardinib o'tganlar, san'atdan baxtini topganlar. Bag'ri keng, oliyjanob xalqimizga xos azaliy qadriyatdir. Qarshi viloyatda o'zini Taklif. Eslasam, o'sha uni mumtoz qo'shiqlari esimga tushadi. Mumtoz qo'shiqlarni juda maromiga yetkazib aytgan, ayniqsa "Qurbon o'lamni" aytganiga hammamiz sel bo'lib eshitganmiz. Yuz jabr jafo birla. Ezgu ishlarda bo'lish kerak deb bizga ta'lim berib o'tib ketgan. Yodingiz dillarda joylashgan.